Assalomu alaykum, kunning eng so'nggi sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab, Rossiya Premier Ligasi Rostov yangi mavsumni g'alaba bilan boshladi. Yevropa Chempionlar Ligasi Messi Benzemaga yetib oldi, ulardan oldinda faqat Raul. K-Liga Kvangju so'nggi daqiqalarda o'tkazib yuborilgan gol tufayli g'alabani qo'ldan chiqardi. Rasman Pirlo Juventus bosh murabbiyi. Ronaldo xulosa chiqarish xatolar ustida ishlash payti keldi. Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalning barcha juftliklari bilan tanishing. Lokomotiv Jasur Jaloliddinovni muxlislarga tanishtirdi. Diyor Imomxo'jayev 2 yulduzli akademiyasi bo'lmagan jamoa 2021-yilda legioner ro'yxatdan o'tkazmaydi. Coca-Cola Superliga 10-turning barcha o'yinlari jonli namoyish etiladi. O'yinlar ro'yxati bilan tanishing. Rossiya Premier Ligasi Rostov yangi mavsumni g'alaba bilan boshladi. Rossiya Premier Ligasi 1-turdan o'rin olgan Tambov hamda Rostov o'rtasidagi uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Bahsda Rostovliklar mehmondan kichik 0-1 hisobdagi g'alaba bilan qaytishdi. Uchrashuvda hamyurtimiz Eldor Shomurodov 83 daqiqa harakat qilgan bo'lsa, bahsdagi yagona golni Pavel Mamayev 21 daqiqada kiritdi. Yevropa Chempionlar Ligasi Messi Benzemaga yetib oldi, ulardan oldinda faqat Raul. Barselona sardori Lionel Messi Yevropa Chempionlar Ligasi 1/8 final doirasidagi Napoliga qarshi bahsda gol urdi. Messi shu tariqa 16-chi kalendar yilida ham to'p kiritishga muvaffaq bo'ldi. Argentinalik charm to'p ustasi bu borada Real hujumchisi Karim Benzema hamda Manchester United sobiq o'yinchisi Ryan Giggsga tenglashib oldi. Ulardan oldinda faqat Raul bor. Qirollik klubi afsonasi esa 17 yillik ko'rsatkichga ega. K-Liga Kvangju so'nggi daqiqalarda o'tkazib yuborilgan gol tufayli g'alabani qo'ldan chiqardi. Janubiy Koreya K-Ligasi 15-tur doirasidagi Pohang Steelers Kvangju o'yini yakuniga yetdi. Pohang Steelers Kvangju 1-1. Bahsda Filippi 62 daqiqada penaltidan gol kiritib, hisobni ochgan bo'lsa, 90 daqiqada Ko Yonchun gol kiritib, muvozanatni tikladi. Hamyurtimiz Rustam Ashurmatov o'yinda to'liq harakat qildi. Rasman Pirlo Juventus bosh murabbiyi. Rasman Turinning Juventus klubi Andrea Pirloni jamoa bosh murabbiyi etib tayinladi. Bu haqda Keksa Seniora matbuot xizmati ma'lum qildi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash lozimki, 41 yoshli mutaxassis Juventus bilan 2022 yilga qadar mo'ljallangan shartnomaga imzo chekkan. Qadrli do'stlar, sizningcha ushbu tayinlov to'g'ri bo'ldimi? O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ronaldo xulosa chiqarish xatolar ustida ishlash payti keldi. Turinning Juventus klubi forvardi Cristiano Ronaldo jamoa Yevropa Chempionlar Ligasini tark etgach muxlislarga murojaat qildi. 2019-2020 yilgi mavsum biz uchun odatdagidan kechroq yakuniga yetdi. Xulosa chiqarib xatolar ustida ishlaydigan vaqt keldi, chunki bu kuchayishning yagona yo'lidir. Biz Italiya chempionatidagi g'alaba bilan g'ururlanamiz, ammo bizdan ko'proqni kutishadi. Ta'tildan keyin kuchliroq bo'lib qaytamiz, deb yozadi Ronaldo o'zining Instagramdagi shaxsiy sahifasida. Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalning barcha juftliklari bilan tanishing. Yevropa Chempionlar Ligasi 1/4 final bosqichining barcha ishtirokchilari nomiga oydinlik kiritildi. Quyida chorak final juftliklari bilan tanishing. Demak, 12 avgust Atalanta Paris Saint-Germain, 13 avgust Leipzig Atletico Madrid, 14 avgust Barcelona Bavariya va 15 avgust Manchester City Lyon. Eslatib o'tamiz, endi turnirning keyingi bosqichlari bitta o'yindan iborat bo'ladi. Barcha uchrashuvlar Lissabonda tashkil qilinadi. Sizningcha ushbu mavsum Yevropa Chempionlar Ligasi qaysi jamoaga nasib qiladi? O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Lokomotiv Jasur Jaloliddinovni muxlislarga tanishtirdi. Moskvaning Lokomotiv klubining yangi a'zosi Jasur Jaloliddinov muxlislarga tanishtirildi. Yuqori kayfiyatda o'tgan mashg'ulotlardan keyin klubga kelgan yangi futbolchilar tanishtirildi. Dastlab o'zbekistonlik Jasur Jaloliddinov Lokomotiv o'yinchisi sifatida muxlislarga tanishtirildi. Hamyurtimiz tanishtiruv jarayonida o'z fikrlarini ham bildirib o'tdi. Barchaga xayrli kun. Bu yerda ajoyib muxlislar borligini bilaman. Barchani xursand qilish uchun borimni beraman. Aleksey Meranchukdan ko'p narsa o'rganishim kerak. Bu menga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Meranchuk hujumni yakunlashda juda bosiq, u penaltilarni ham sovuqqonlik bilan amalga oshiradi. Men ham unga o'xshashni istayman. Bosim yo'q, ammo mas'uliyat bor. Sababi ko'pchilik meni kuzatadi. Shu bois 2 karra ko'proq ishlashim kerak. Bu borada Aleksey Meranchuk murabbiylar menga yordam berishmoqda, deydi Jasur Jaloliddinov. Diyor Imomxo'jayev 2 yulduzli akademiyasi bo'lmagan jamoa 2021 yilda legioner ro'yxatdan o'tkazmaydi.
PFL bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev yangi mavsumda klublar oldiga akademiya talabi jiddiy bo'lishini ma'lum qildi. Klublar xoshidagi futbol maktablari va akademiyalarini 5 xil ko'rinishda tasniflab beruvchi reglament tez orada tayyor bo'ladi. Rejamizga ko'ra, kamida 2 yulduzli akademiya talablariga javob bera olmaydigan futbol klublariga 2021 yildan boshlab legioner futbolchilar bilan shartnoma imzolashga ruxsat berilmaydi, deb yozadi Diyor Imomxo'jayev Telegram'dagi o'z kanalida. Coca-Cola Super Liga 10-turning barcha o'yinlari jonli namoyish etiladi. O'yinlar ro'yxati bilan tanishing. Bizda hozircha shu qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Shuga erishdi. Sanjar Quvvat bu safar zaxirada qoldirildi. Eldor Suyunov asosiy tarkibdan joyini. Mehmon Bunyodkor futbolchilarining joylashuvi. 4-1-2-2-1. Endi Turayev erkin ijro. Vadim Abramov mana shu tarkibni tanladi. Chiran to'pni sheriga yetkazib berdi. Paxtaqo'ning ilk hujumi gol bilan yakuniga yetyapti. Sardor Sobirxo'jayev raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'ldi. Bunisini hech kim kutmagandi. Startda birinchi hujum markazdan rivojlandi. Chiran juda chiroyli tarzda to'pni sheriga yetkazib berdi. Mana Sobirxo'jayev ostonada to'pni egalladi va to'pni o'ziga kelib tushatibdi, ishlayapti. Va Abramov hozir Chiran 2-0. Paxtakor birinchi taymni o'zida farqni 2-ga oshirdi. Alijonovdan mukammal uzatma, Chirandan chiroyli gol, hisob 2-0. O'yinning 39-daqiqasida Paxtakor hisobda burilish qila oldi yana. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. To'xtatmasdan turib chap oyog'ida Chiran hozir yaxshi vaziyat, Masharep ortga qoldirdi, zarba, hisob 3-0. Chiran Paxtakor birinchi bo'limni o'zida butunlay bu uchrashuvda hamma masalaga nuqta qo'yyapti va o'sha Paxtakor karantindan oldingi Paxtakor yana qaytyapti. Chiran Paxtakor safida o'zining faoliyatidagi 32-chi golni uryapti va men aytib o'tgandek boya o'chin ortda qoldirdi, mutlaq rekord edi. Legionerlar safida gol urish borasida serbiyalik hujumchi mana bu golidan keyin mutlaq rekordchiga. Xorazmlik o'yinchining uzatmasini shvetsariyalik futbolchi golga aylantiryapti. 4-0. Nihoyat Erin Girdiok raqib darvozasiga 4-chi golni urdi va Paxtakor bu uchrashuvning birinchi taymida hammasiga nuqta qo'yyapti. Endi qiyin, ammo uzatishda davom etamiz. Hamma narsa ro'y berishi mumkin. Bunyodkor himoyasi parchalanib ketdi. Masharipdan mukammal uzatma va derdi yo'q to'pni. Yana yuqoridan va hisob endi 5-0. Paxtakor raqib darvozasiga navbatdagi golni uryapti. Jaloliddin Masharip hisobiga yoziladi bu gol. Sababi darvozaga to'g'ri borayotgandi, yo'nalishni Tula Turayev o'zgartirgan bo'lsa-da.